بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الكلشي داسم صبر وجزاء صبر وبيس لك الله سبحانه وتعالى ادم ta'ala سنين تاريخين انا سمعوا جيم هذا sizlarni qaysi biringiz chiroyliroq amallarni qilishligini bilishlik uchun sizlarni baloga uchratadi sinovga imtihonga olloh tomonidan mana shunday sinovlar kelar ekan insonlar ikki qismga bo'linib qoladi bir qismi sobirlar ular sabr qiladi olloh bergan shu kunga rozi bo'ladi yana bir qismi esa boshiga kelgan musibatdan jazobaga tushadi norozi bo'ladi hatto ba'zilari yaratuvchisiga kofir ham bo'ladi odamlar ikkiga bo'lindi sobirlar va jazovaga tushadiganlar bular ikkalasi teng bo'ladimi haqiqiy sobirlarning imomi bo'lgan muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam balolandi aziyatlarga uchradilar va ibn navfal rasululloh sollallohu alayhi vasallamga sizni qavmingiz yurtingizdan haydab chiqarayotganida qaniydi yosh yigit bo'lsam sizga yordam bergan bo'lardim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yahum ya hali meni qavmim yurtimdan haydab chiqaradimi varaqa ibn i payg'ambarimizga birinchi kundan ta'lim beryaptiki siz olib kelgan narsani kim olib kelgan bo'lsa albatta aziyatlarga uchragan unga nisbatan dushmanlik qilingan dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aziyatlarni har turlisiga uchradi u zot sollallohu alayhi vasallam makkada turar ekan so'kishdi urishdi yuziga tupurishdi ustiga ichakchoolarni hayvonlarning icha ichovlarni tashlab qo'yishdi tosh toshbola toshlar bilan quvlashdi yolg'onchilikda ayblashdi hatto qatl qilishlikgacha qasd qilishdi Alloh Allah, taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga mana shunday bir qiyin mashaqqatli kunlarida vahiy qildi Astagfirullah. Vasbir <San> ey muhammad alayhissalom ustigizga kelayotgan narsalarga sabr toqat qiling yolg'iz olloh yordami bilangina sabr qilishga qodir bo'lursiz biz sobir bo'lishimiz uchun ustimizga kelayotgan yengil og'ir kunlarga sabr qilishimiz uchun ollohni yordami kerak agar olloh quvvat bermasa hargu sabr qilolmaymiz ularning ustida mahzun bo'lmang ularning makur hiylalaridan siqilmang ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ustiga birodarlar inson bolasini ustiga qanaqa bir mashaqqat sinovlar kelishi mumkin bo'lsa hammasi keldi rasululloh sollallohu alayhi vassallamning hamma bolalari fotima onamizdan tashqari rasulullohni o'zidan avval vafot etdi rasululloh sollallohu alayhi vassallamni uch o'g'il to'rt qizi bo'lsa mana shu yettita farzandidan oltitasi rasulullohg ko'ndi bitta farzandi o'lsa inson qancha musibatga tushadi qancha jazovga tushadi qancha besabrlik qiladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oltita farzandini o'zi ko'mdi o'g'illari balog'atga yetmasdan uchalasi ham vafot etdi mana shu emizikli o'g'li ibrohim vafot etganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima dedilar albatta qalb qayg'uradi ko'z yoshlanadi ammo biz faqatgina robbimizni rozi qiladigan so'zni aytamiz ey ibrohim biz sizdan ajralishdan mahzunmiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zamonlarida bir ayolni farzandi vafot etdi bitta farzandi vafot etdi haligi ayol farzandini qabrini ustida turib qattiq yig'lar edi nabiy sollallohu alayhi vasallam uni oldidan o'tib qolib ey ollohni bandasi ollohdan taqvo qiling sabr qiling dedilar ayol kishi nima dedi rasulullohga nima deb javob berdi musibatni qattiqligidan nima deyayotganini bilmasdan meni tinch qo'ying nari turing dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga rasululloh indamasdan ketdilar rasululloh o'tib ketganlaridan keyin odamlar ey falonchi e senga voy bo'lsin rasulullohga nima deding hozir haligi ayol o'ziga kelib rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzuriga kelib uzr so'radi rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytdila sabru inda ula sabr musibatni birinchi zarbasi yetgan paytdagisi sabr dedilar otangiz o'lganda bolangiz o'lganda molingizni ajraganingizda birinchi marta xabari kelganda shu paytda va inna, inna ilayhi rojiun deyolasangiz demak sabr qildingiz ha bir yildan keyin olti oydan keyin o'z o'zidan nima bo'lasiz ko'nikib qolasiz bu narsaga sabr haqiqiy sabr musibatni birinchi zarbasi kelgan paytda ko'rinadi musibat yetganda odamlar ikkiga bo'linadi sobirlarga jazabaga tushadiganlarga bu ikkisi teng bo'ladimi haqiqiy sobir bandalar boshiga musibat kelganda inna lillahi va inna ilayhi rojiun deyishadi albatta biz ollohnikimiz va albatta biz parvardigorimizning huzuriga qaytib boramiz ikkinchi toifa esa jazabaga tushadigan toifa esa ey robbim nima uchun bunday qilding qaysi qilgan gunohimga senga nima yozuvdim nima uchun aynan men kinolardan eshitamiz a ey xudo men senga nima yozuvdim deydi ey xudo qaysi gunohim uchun deb qo'yadi agar seni qilayotgan gunohlaringga tadan bittasiga onida jazo berganida bir kun ham turmasding sabr bilan jazobaga tushadigan kishi hech qachon bular teng bo'lmaydi sobir bandalar haqida olloh taolo shunday ilayhi astag'du billahbiror musibat kelganda albatta biz ollohning bandalarimiz va albatta biz u zotga qaytguvchilarmiz deydigan sobirlarga xushxabar bering musibat kelgan paytda shugan so'zni ilayhi kerakhi ikkinchi toifachi bular haqida ham alloh Allah taolo xabar berdi jazobaga tushadigan besabrlar ollohni qazosiga taqdiriga norozi bo'ladiganlar bo'ladiganlardarhaqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir qachon unga yomonlik yetib qolsa u o'ta besabrlik qilguvchidir mana ikki xil odam biri sabr qilyapti ajr olyapti biri jazabaga tushyapti gunohkor bo'lyapti hansa ismli ayol haqida eshitganmisizlar islomdan avval hansaning sahr ismli akasi vafot etdi Jahiliyat davri akasidan ajralganligidan qayg'uga botib jazobaga tushib tongdan kechgacha yig'lar edi albatta bu jazaba edi akasini o'limini eslab marsiya o'qib she'r o'qib shunday derdi she'rini mazmuni quyidagicha edi kunnig chiqishi menga sahrni eslatadi har kun botganda ham uni eslayman agar atrofimda akalari uchun yig'layotganlar ko'p bo'lmaganida edi o'zimni aniq qatl qilgan bo'lar edim bu jahiliyatdagi ahvol. keyin bu ayol islomga kirdi islomi chiroyli bo'ldi umar ibn hattob roziyallohu anhu davrida qodusiya marakasi sodir bo'ldi hansaning 4 ta o'g'li mana shu ma'rakada qatnashdi ularni tasi hali ma'raka nihoyasiga yetmasdan turib xabar keldi onaga ey hansa sizni to'rttala o'g'lingizni olloh qabul qildi olloh ularni shahidlik bilan ikrom qildi johiliyatda bitta akasi o'lgani uchun qancha yig'lab qancha jazobaga tushgan edi mana endi islomga kirganda to'rttala o'g'li bir kunda ketyapti yig'ladimi jazabaga tushdimi norozi bo'ldimi nima dedi dedihi va inna ilayhi rojiun so'ngra aytdi robbim ularni o'zingni dargohingda shahidlar qatorida qabul qilgin meni ham ular bilan birga naim jannatlarida jamlagin ana birodarlar sabr bu notiq so'zni gapirgani yo'q hansaning sabri shunday bo'ldi hansani johiliyatdagi davri bilan holati bilan islomga kirgandagi holati teng bo'ldimi bu ikki holat teng bo'ladimi bu shunday zotlarki qachon ularga musibat yetsa ya'ni bir tabib bir bemoriga aytadiki analiz qildik tashxis qildik takror takror tekshirdik falon kasalga chalinibsiz shunday odamlar bor dod deydi yig'laydi norozi bo'ladi tabibni la'natlaydi kerak bo'lsa va robbisini taqdiriga norozi bo'ladi ey robbim nima uchun men deydi ammo solihlarchi boshiga musibat tushganda ular jazovaga tushmaydi abu Bakr siddiq roziyallohu anhu u kishi betob bo'ldi va mana shu kasalligi tufayli keyin vafot etdi u kishini huzuriga kirganlar tabib chaqiraylikmi sizga deishganida de, abu Bakr siddiq tabib meni ko'rib ketdi odamlar nima dedi albatta men xohlagan ishimni qilsam bo'lar ekan, shunday deb aytdi dedi ya'ni o'lishligini bildi jazovaga tushgani yo'q odam bolasi borki birodarlar ustiga musibat keladi tirik ekan sinovlar keladi bundan hikmat nima ayyukum ichinglarda qaysiniglar chiroyliroq amal qilishinglarni sinashlik uchunalloh taolo muhammad surasida marhamat qiladi albatta biz to sizlarning orangizda molu jonlari bilan jihod qilguvchi va yaxshi yomon kunlarida sabr qiluvchi zotlarni bilgunimizcha hamda sizlarning holi xabarlaringizni tekshirib yuzaga chiqargunimizcha sizlarni imtihon qilamiz balo kelganda ayrim odamlar sobit bo'ladi ayrimlari jazavaga tushadi lekin ikkalasini ham boshiga musibat keldi ikkalasi teng bo'ladimi jazavaga tushgan kishi robbisining qazoi qadariga e'tiroz bildirayotgan bo'ladi nima uchun bunday bo'ldi nima uchun zarar ko'rdim qanday qilib bu kasallikka uchradim qanday qilib men yaxshi ko'rgan inson vafot etdi norozi bo'ladi Allohning qazosiga umar ibn Hattob aytardili roziyallohu anhu eng yaxshi hayotimiz sabr bilan bo'lishligini ko'rdik eng yaxshi hayotimiz sabr bilan bo'lishini ko'rdik kishi besabr bo'lar ekan uni hayoti hech qachon yaxshi bo'lmaydi jannatiylar jannatga kirganlarida ularni nima sabab bilan jannatga kirganligini alloh taolo bayon qilib beryapti astadubillah ularni va ularni sabr qanoatlari sababli jannat cennet, va jannatda egnalarida bo'ladigan ipak liboslar bilan mukofotladi nima sababdan kiribdi jannatga ular sabri tufayli qaysi sabri tufayli musibat kelganda ko'ngliga yoqmaydigan ish sodir bo'lganda inna lillahi va inna ilayhi rojiun deb boshqa gap găb gapirmaydiganlar solih kishilardan biri aytadi ikkala ko'zi ko'r bo'lgan bir shol odamni oldidan o'tib qoldim harakatdan to'xtagan ko'zi ko'rmaydi to'shagida yotib olib haligi shol ikki ko'zi ko'r kishi aytyapti yaratgan ko'p bandalaridan meni afzal qilib qo'ygan Allohga hamdlar bo'lsin allohga hamdlar bo'lsin haligi solih kishi ey falonchi seni nima bilan afzal qildi axir shol bo'lsang ikkala ko'zing ko'r bo'lsa yana kambag'al faqir ekansan ham u kishi aytdi axir qalbim mo'min tilim zokir emasmi qancha ko'zi ochiq qancha oyog'i yuradigan odamlar bor qalbi ko'r tillari soqov siz bilan bizga har qancha musibat kelmasin birodarlar qalbimizda imon bormi tilimiz ollohni zikridami buni oldida hamma musibat hech narsa bo'lmay qoladi mo'min odam uchun bir arobiya ayol bir uyni oldida o'tib qoldi uydagilar dot deb yig'layotgan edi nima bo'lyapti bu uyda nimaga yig'layapti ular aytishdi işte, bu hovlidagi bir kishi vafot etdi haligi sahr oyi bo'lgan arobiy ayol ularni ishi robbilarga e'tiroz bildirishu uning qazosidan norozi bo'lishdan boshqa narsa emas dedi o'ldimi o'ldi dod desang ham o'ldi inna liillahi va inna illahi rojin desang ham o'ldi sen mana shu musibatda sabrga ega bo'lsang ham savobga ega bo'lsang ham o'ldi jazobaga tushib gunohkor <laughs> bo'lsang ham bo'ldi birodarlar yig'lash mumkin ko'zni yoshlanishi qalbni ezilishi insonni tabiatida bor narsa lekin nima mumkin emas dod solib yig'lashlik kiyimlarni yirtishlik yuzlarni tirnashlik boshiga tuproq sochib sochini yuvrishlik hadis xudusida alloh azza va jalla aytadi agar men mu'min bandamning dunyodagi bir yaqinini qabz qilsam so'ngra u sabr qilsa Allohdan umid qilsa uni mukofoti faqat jannat bo'ladi otangiz o'ldimi onangiz o'ldimi bolangiz o'ldimi yaqiningiz o'ldimi va inna, inna ilayhi roji'un deb Allohdan sabr umid qiling Allohdan savob umid qiling sizning mukofotingiz faqat jannat bo'lishini alloh taolo o'zi xabarini beryapti. hadis hudusida Alloh taolo aytadi abdi bi fa sabara awwastuhu jannata." agar bir bandamni ikkala ko'zida imtihonga uchratsam ya'ni ikkala ko'zini olib qo'ysam balolasam ikkala ko'zini ko'r qilib qo'ysam bas sabr qilsa bu ikkala ko'zini evaziga men jannatni beraman qarang ikkala ko'zi ko'r bo'lib qoldi dod desa ham ko'r bo'ldi rozi bo'lsa ham ko'zi ko'r bo'ldi faqat bu yerda musibat kelgandan keyin inson o'zini nazorat qilishligi ali ibn nabi tolib roziyallohu anhu aytadi sabrning iymon oldidagi manzilati xuddi boshning jasad oldidagi manzilati kabidir sabrni iymon oldidagi manzilati xuddi boshni jasad oldidagi manzilati kabidir boshni uzib tashlasa jasad nima bo'ladi yasholmaydi kishida iymon bo'lsa bo'lsayu agar sabr bo'lmaydigan bo'lsa mana ayni shu holat bo'ladi besabrligimizni turi ko'p birodarlar ishimiz yurishmakesa besabrlik qilamiz issiq bo'lib kelsa besabrlik qilamiz na sovuqqa ko'nadirsan na issiqqa xo'p deysan albatta shikoyat borda hayotimizda to'g'rimi shikoyatsiz biror kunim o'tgan deb ayta olasizmi o'zi sabr nima edi shikoyat qilmaslik edi shikoyatsiz kunimiz o'tganmi biron kunimiz biz shikoyatsiz kunimiz yo'q birodarlar demak sabrimiz ham oz ekan va inna ilayhi rojiun voqe qissa bir kishi o'zi haqida hikoya qilib shunday deydi ishim shaharda edi shaharda yashar edim ota onam qishloqda ularni ziyoratiga ikki kunda bir uch kunda bir borib turardim qishloq bilan shaharni o'rtasida bir necha soatlik yo'l boradi ota onamni ziyoratiga chiqib farzandlarim bilan borib ularni oldidan qaytib kelayotgan edik singlim ham bizga qo'shilib oldi singlim ham birga kelishini xohlab mashinaga chiqib o'tirib oldi ayolim ikkita o'g'lim bitta qizim bor edi hammamiz mashinada suhbatlashib ketar ekanmiz kulishib borar ekanmiz to'satdan mashinamiz baxtsiz hodisaga duch keldi mashinamiz aylanib ketdi nima bo'lganiga aqlim yetmay qoldi bir, bir necha lahzalar o'tdi ikkala o'g'lim ham shu lahzada vafot etishdi qizim shol bo'lib qoldi ayolimni boshiga zarba tekkan edi hayot bilan o'lim orasida turibdi singlim esa komaga tushib qoldi bir lahzada tasavvur qilib ko'ring ayoli singlisi uchta bolasidan birdaniga ajrab qolishligni bir necha lahzalarda bor yo'g'idan ajraldi yana musibatni kattaligini ko'ringki farzandlari va ayoli o'zini qo'lida jon beryapti singlim va qizimni oldida shifoxonada uzoq o'tirdim lekin keyin baribir uyga ketishga to'g'ri keldi uyimga qaytib bordim hovlidan oston ostonhalab kirdim to'xtadim uyim bo'sh Bolalarimning ovozlari va kulgularini eshitib turgandeyman ayolimni xuddi uyda turgandek his qilyapman ularni hammalari bordek xuddi hech narsa bo'lmagandek tuyulyapti ammo haqiqat bunday emas endi bu uyda qanday qilib yashayman shunday odamlar bor birodarlar ana musibat va Inna ilayhi roji'un desa ham ketdi ular Jazovaga tushsa ham ketdi ular shunaqa odamlar bor uch to'rt chaqasini yo'qotib qo'ysa o'zini tuta olmay qoladi jazovaga tushadi mol safarga olib kelgan molidan foydasi ozroq bo'lib qolsa o'zini qo'yaergan joy topolmaydi qo'lidagi ishisimidi farzandimidi uch to'rt so'mini zararga uchratib qo'yadigan bo'lsa dunyoda ostun usun qilib tashlaydi mo'min odam shunday bo'ladimi birodarlar olloh panohida saqlasin bu kishini hikoyasi har bittamizni boshimizga kelib qolishi mumkin olloh xohlagan lahzada olloh saqlasin lekin insonni boshiga ala degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kishi iymonidagi salovatga qarab dinidagi salovatga qarab imtihonga uchraydi iymonida salovat quvvat bo'lsa imtihon shunga yarasha keladivabiror musibat kelganda albatta biz ollohning bandalarimiz va albatta biz u zotga qaytuvchikuchlarmiz deydigan sobirlarga xushxabar bering birodarlar allohni sinovi musibati balolari kelganda odamni ikkiga bo'linadi sobir bandalar jazabaga tushadigan bandalar sinov har xil bo'ladi qo'rquv ochlik kambag'allik kasallik yaqinlarning vafotlari oqil kishi mana shunday qalbiga yoqmaydigan makruh ish sodir bo'lganda ikki og'iz so'zni aytishlik kerak inna illahi va inna ilayhi rojiun albatta biz ollohnikimiz o'zimiz ham molimiz ham hamma hamma narsamiz ollohniki va inna ilayhi rojiun albatta uning huzuriga qaytib borguvchidirmiz agar kim mana shu kalimalarni aytsa musibat kelganda inna illahi va unga uchta mukofot bor alayhim min robbihim va rohma ana o'shalarga parvardigorlari tomonidan salovat mag'firat va rahmat bordir ana o'shalar haq yo'lni topguvchidirlar musibat kelganda inna illahi va innai roun deganlarga birinchisi robbilari tomonidan salovat bor ikkinchisi robbisi tomonidan rahmat va'da qilinyapti uchinchidan hidoyat topganligi aniq bo'lyapti alloh subhana va taolo doim o'zini qazo qadariga rozi bo'ladigan qalbiga yoqmaydigan makruh sodir bo'lganda inna llillahi va inna ilayhi rojiun deydigan solih bandalardan qilishni so'raymiz aqulu assalomu alaykum